barcha muammolar aslida yo'q joydan paydo bo'ladi kimningdir o'ylamay gapirishi g'azabga minishi g'ururga ketishi gap qaytarishi tilini tiymasligi vaziyatni yumshatishga intilmasligi xudbinligi aybini tan olmasligi kechirim so'ramasligi ortidan kattalashib mudhish oqibatlariga olib keladi holbuki bitta aqlli ish bitta kechirim bilan hammasini yaxshi bo'lib ketishi asli yo'q muammo yana yo'qlikka qaytishi mumkin edi ammo afsuski odamlar vijdon ovoziga quloq tutmay o'zlarining nafslarining so'ziga kirishi juda ko'pdir aqlni hokim qilmay nafsga bo'ysunishga ishtiyoqlidirlar Duydum ki bensiz yaralı gibisin Ne ağlar ne gülersin bir ölü gibisin Kanadı kırılmış kuşlar gibisin Beni bırakıp gittin böyle çekersin Duydum ki bensiz yaralı gibisin Ne ağlar ne gülersin Ö gibisin.